Salom kanal a'zolari, o'tgan safar video effektlarni ko'rib o'tgan bo'lsa, ya'ni endi bugun video elements, ya'ni turli xil tayyor elementlarni ko'rib o'tamiz. Buning uchun FILMORA dasturini yuqori qismida mana audio transition effects va elements bo'limi turibdi. Hop, oldi bossak, biz o'zimiz ustunovka qilgan turli elementlar bilan birgalikda jami 1030 bitda elementlar turgan ekan. Bu elementlar qanaqa elementlar? Juda ham ko'plab elementlar bor. Misol uchun bu elementni olsak, yoki aynan bizning ushbu holatimizga mos qanaqadir element topadigan bo'lsak, elementni ko'rishimiz uchun mishkani chap tarafini bitta bosib, klaviaturadan probelni bossak, mana qanaqa elementligi ko'rinadi. Bu yerda faqatgina bunaqangi turli bir bundoq qilib aytganda, chiroyli effektlar, detskiy effektlar emas, elementlar emas, bunaqangi action janrdagi ham elementlar mavjud. Misol uchun ushbu joyga nima qo'yadigan bo'lsak, element tepadagisini o'chirib turamiz. Buni tog'i yuqoriroq qismiga qo'yamiz. Buning uchun ustiga 2 marta bosamiz. Bu ham elementlarning yaxshi tarafi, xuddi videolarga o'xshab, ularni joyini, pozitsiyasini o'zgartirishimiz mumkin. Mana x, y qilib, mana yuqori qismi va razmerini ham mana qolaversa, blending mode orqali uni rangini overlay normal qilib turib, mana shunchaki foizni pasaytirsak ham bo'ladi. Bundan tashqari ham colorga o'tib, uni temperaturasini ham o'zgartirsak bo'ladi. Hali color, ya'ni kadrlarni bo'yashda hali color haqida alohida gaplashamiz. Xo'p, hozircha mana shu. Ana endi mana bu pastdagi to'g'roq videoning tepasida turganda ham joyini o'zgartiramiz. Mana teparoq, skalani uni qanaqani kichkinaroq. O'yincha pastdagi videoning o'ng tarafini bosamiz. Mana copy effect qilamiz va ushbu videoga bosib, mishkani o'ng tarafini bosib, paste effect qilsak, mana uni rangini kopiya qilib berdi bizga. Rangini kopiya qilish xos. Endi ko'ramiz qanaqa chiqibdi ekan. Mana misol uchun shunaqa turli elementlarni hosil qilsak bo'ladi. Mana bundan tashqari boshqacha effektlari ham mavjud. Kofiyani belgisini qo'yib qo'ysam burchagiga. Buni ham ustiga 2 marta bosib, pozitsiyasini, joyini o'zgartirsak bo'ladi. Okey, mana turli elementlar bizda mavjud. Action janriga qiziquvchilar uchun ham turli pistoletlarni o'tiradigan effektlar, mana ikkita yondan, bitta va pistolet to'g'risidan chiqayotgan futajli effektlar. Juda ham ko'plab yana boshqa effektlarimiz mavjud. Mana
to'g'rirog'i effekt elementlarimiz yoki mana chaqmoq bo'ladigan bo'lsa, mana chaqmoqlarimiz ayniqsa shu joyga tushadi. Buni ham mana bunaqa bosib olsak, bizani romkamizga qayerda turganini ko'rsatadi. Ya'ni bizani ushbu tashlayotgan elementimizning o'lchami. Ana o'lchamini endi biz kattalashtirib olishimiz kerak. Scale yordamida, ya'ni polni ham ekranda turishi uchun undan tashqari ham qilib nimasini pasaytirsak, biz ko'ramiz endi qanaqa chiqar ekan. Juda ham ko'plab elementlarimiz mavjud. Ya'ni portlash actionlari juda ham boshqacha turlari. Qattiq portlashdan keyin juda ham ko'plab elementlarimiz mavjud. Misol uchun bu kadrimizga yana bitta tushadigan effektimiz mana. Meteorlar qulashi. Meteorit tushishi. Oddiy elementimiz yordamida yoki gullarimiz uchun ham turli gulli effektlardan ham foydalansak bo'ladi. Qimillab turgan daraxt. Asosiy bizadagi elementlar shu edi. Agar kimga qanaqa elementlar yoqsa, o'ziga olib bemalol ishlatib tanishib, ko'rishib chiqishi mumkin. Bundan tashqari men hozir elementlarni tushuntirgan paytda shu paytda o'zida sizlarga yana boshqa narsalarni tushuntirib o'tib ketaman. Mana misol uchun ushbu gul ustiga 2 marta bosdik, yopib turamiz va mana bizdagi videoniki ustiga borib 2 marta bosgandan video degan bo'lim ochiladi. Buning ichida transform, compositing, stabilization, chroma key, lens correction, drop shadow bor. Transform ochadigan bo'lsa, agar bizning videomiz qiyshiq bo'lsa, uni biror gradusda aylantirib olishimiz mumkin. Mana qanaqadir video aylantirmoqchi bo'lsanglar yoki mana uni gorizontal holati yoki aksincha uni vertikal tepa teskari qilib qo'yishimiz mumkin yoki mana scale yordamida videomizning razmerini umuman elementmi, rasmmi, razmerini kattalashtirishimiz, x va y o'qlari yordamida esa ularni joylashgan joyini, pozitsiyasini o'zgartirishimiz mumkin. Effekt yoqmasa ham strelkani bosish orqali orqaga qaytarib qo'yishingiz mumkin. Undan keyin compositing bo'limida bu nima? Compositingda mana videomizni yoki rasmni prozrachностini pasaytirib o'ynashimiz mumkin. Ya'ni qanaqadir xiraroq qilib qo'yish yoki mana bitta blending mode orqali ularni darken, yorug'roq, multiplay yoki color dodge har xil rang rejimlari orqali, ya'ni blend modlarni amalga oshirishimiz mumkin. Agar videomiz stabilizatsiyani yoqsak, mana agar video qo'lingizda sal qaltirab olgan bo'lsa, stabilizatsiyani o'zi yoqsangiz, avtomatik tarzda videolarni to'g'rilab beradi. Mana to'g'riladi. Agar stabilizatsiyani o'chirsak, aksincha biz stabilizatsiyani mana pastdagi videoga berib ko'ramiz. Bittadan transformlarni yopib turamiz. Stabilizatsiyani beramiz, analizni bosib kutib turamiz. Sabab bizdagi videoni vaqti 10-15 sekundlik video bo'lgani uchun kutib turamiz. Bu mana bitta jarayon amalga oshirilmoqda 50-53 bo'lib 100% bo'lgandan keyin bizani qimillab turgan yoki qo'l qaltirab olgan kadrni yumshoqroq kadr qilib beradi. Iloji boricha qaltiramagan kadr olinglar. Agar mabodo shunaqa sal qaltirash kadr bo'lsa, buni bu to'g'rilab beradi mana.
qaltirashlarini pasaytirib beradi yoki smooth level orqali uni yana ham boshqatdan qaltirashlarni foizini pasaytirish imkoni bor. Stabilizatsiya bo'limida. Hozir cancel qildim. Bizga bu stabilizatsiyasi shart emas. Hozircha chroma key'ni hali yana ham yaxshiroq bilib olamiz. Yashil fondagi bo'yash, to'g'irlash, ya'ni yashil fon bilan ishlash degan videomiz bo'ladi. O'sha jarayonda lens correctionda esa sizlar qanaqadir GoPro yoki qo'ldagi ko'tarib yuradigan kamerada olgan bo'lsanglar, ana o'sha jarayonda o'z kameralarni tanlab, Hero nechi bo'lishdi yoki Panasonicmi, Sony'da olingan bo'lsa, shunga qarab lens correction funksiyasini amalga oshirasizlar. Ya'ni bu action kameralar uchun lens correctionimiz. Undan keyingisi drop shadow yoqadigan bo'lsak, bunga emas, mana tepadagi videoga yoqamiz. Shunda aniqroq ko'rinadi, kichkina shakl bo'lgani uchun. Barchasini yopib turamiz. Transform oynalari, stabilizatsiyani va drop shadow yoqamiz. Mana drop shadowga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, birinchi galda men yuqorida emas, pastdan boshlamoqchiman. Shadow direction, ya'ni soyamiz joylashgan joy. Agar buni pastga bossak, pastga yoki 45 gradus chapga pastga bo'lsa yoki tepaga tushsin soyasi, qaysi tarafga tushishini ko'rsatib qo'yamiz soyasini. Mana pastga tushgan bo'lsa, distans orqali soya bilan obyektni orasidagi masofa mana. Distans o'tga tushsin. Blur esa shu soyamizni xira yoki tirnoq yoki xiralashgani blur. Mana 0 bo'lsa tirnoq bo'lib turibdi. Soyamiz ozgina blur bersak, mana soya o'z shaklini yo'qotyapti. Opacity esa soyamizni proportions, ya'ni umuman uni to'qroq rangni yoki ochiqroq rangni qilib qo'yishimiz mumkin. Undan tashqari shadow colorni ham tanlasak bo'ladi. Mana soyamiz rangini rozoviymi yoki oqmi, gulimizga mos qiladigan bo'lsa, rozoviyroq tanlasak yoki hammasini nazar qilib o'z joyiga qaytarib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni drop shadow orqali biz istalgan rasm, videoni orqasiga soya va soyani nastroyka qilib, soyaning rangini o'zgartirishimiz mumkin drop shadow orqali. Elementlarni barchasini ko'rib o'tdik va elementlar orasida sizlar bilan birgalikda, ya'ni videodagi video effektlarni ko'rib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.